Hujumdan keyingi ahvol. Oradan kun o'tib ham unga mas'uliyatni hozircha hech bir guruh o'z zimmasiga olmagan. Chorshanba kungi hujum Anqara yaqinidagi davlatga qarashli Tusash aerokosmik shirkati binosiga qarshi uyushtirilgan. Bugunga kelib qurbonlar soni 5 kishiga chiqqan, yana 20 dan ortig'i yaralangan aytilmoqda. Hujum omili halicha ma'lum emas. Shirkat tijoriy va harbiy maqsadlarda foydalaniladigan turli xil samolyotlarni loyihalash, rivojlantirish va ishlab chiqarish bilan shug'ullangan. Turkiyaning aerokosmik sanoatida muhim o'rin tutgan. Turkiya hukumati esa hujumda Kurd ishchilar partiyasini gumon qilayotir. Harbiylari allaqachon Kurd jangari guruhining Iroq va Suriyadagi sathlariga zarba berganligi ham aytilmoqda. Ma'lum bo'lishicha, olib borilayotgan amaliyot chog'ida 30 dan ortiq nishon vayron ham qilingan. Xabarlarga ko'ra, bir erkak va boshqa sayyor bo'lgan har ikki hujumchining o'zi sathda o'ldirilgan. Ular hujum avvalda portlovchi uskunani harakatga keltirishgani, keyin esa otishmalar boshlanib ketgani aytilmoqda. Rasmiylar hujumchilar shaxsini aniqlagach, to'liq ma'lumot va dalillar bilan bo'lishishga va'da berishgan. Hujum boshqa tomondan Turkiya prezidenti BRICS summitida ishtirok etish uchun Rossiyaning Qozon shahrida bo'lgan bir paytga to'g'ri kelgan. Erdoğan hücumunu makkarona terörçilik amala deb atagan. Taziye dilekleriniz için... Hüddü şu manzarada, onun tezde Türkiye'ye kaçışı karar kılgenge ait haberler ham olingan. Putin ve aksariyet markazi Osya davlatları prezidentleri ham hücumunu koralaşken, Türkiye tomoniga o'z hamdardliklarini izhor etishgan. Hücum ortadan NATO, Türkiye'ye o'zining qo'llovini bildirgan. AQSh, Germaniya, Buyuk Britaniya ve yana qator boshqa davlatlar ham mazkur hücumunu koralaşken. Mamlakatdagi ayrim kurdparast partiyalar esa hujumning Turkiya jamiyati kurd bo'lganchilar bilan muloqot qilish imkoniyatini muhokama qilayotgan bir paytga to'g'ri kelganiga ham o'z e'tiborlarini qaratishgan. Kurd ishchilar partiyasi Turkiya, AQSh va Buyuk Britaniyada terrorchi tashkilot sifatida ko'riladi va faoliyati rasman taqiqlangan. Guruh mamlakatdagi kurd ozchiligiga ko'proq haq-huquq berilishini istaydi va 80-yillardan buyon Turkiya davlatiga qarshi kurashib keladi.